Заправка arkasından arzon bahoda 330 kvadrat metr hovuzamiz sotiladi, yurtdoshlar. Ko'chalarimiz keng tushgani, ikki taraf ham пожарный ход bo'ladi. Marshrutdan muammo yo'q. 28 avtobusimiz yurib turibdi, yurtdoshlar. Bu tarafdan kelsangizlar, mashinada kelasizlar, пожарный ход dan kesib chiqsangizlar, to'g'ri 28 ni elidan chiqasizlar yo'lni. Так, ellar стяжка bo'lgan, ikki tarafında atizlari bor. Ikki пожарный ход ni ham ko'rsatamiz hozir yaqinlar. Chap tarafimiz ham, o'ng tarafimiz ham пожарный ход ko'rib turganlaringiz. Xohlasangizlar bu yoqdan bir darvoza tushirib bersangiz bo'ladi, xohlasangizlar arandan ham tushirib bersangizlar bo'ladi. Ellarida archalar, meva daraxtlar ekilgan. Решётка etib berib turib, taxlasangizlar ham bo'ladi bu yerni bemalol. Ko'p odam Bo'ron заправка dan joy qarab yuribdi hozir. Shuni tanishlaringiz bo'lsa, ular ham tashlab qo'yinglar yaqinlar. Основной пожарный ход imiz yana shu. Qaranglar, fundamentlari bu yoqqa chiqqan, ko'rib turibsizlar. Sokullar ham ko'rinib turibdi yana. Ajoyib etib shiferimiz yonboshlari ham обшивка etilgan, beklangan, yurtdoshlar. Так. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Har taraflama o'ng'ayli. Shaharni, nima desam, bir Xorazmda eng bir спрос kuchli bo'lib turgan yer Bo'ron заправка, bilasizlar. Bismillahirrohmanirrohim deb giramiz. Kirgandan keng dalan, потолок larimiz kombinatsiya etib ishlangan. Oyog'imiz tegi taxta pol, 100% jihozlari qoladi yaqinlar. Раковина larimiz ham boyna. Taxta polimiz lak urilib, ajoyib bo'lib turibdi. Bu yoqda katta zalimiz, bu yoqda основной спальня miz, bu yoqda yana bir спальня, bu yoqda спальня, кухня и санузел imiz. Bu yerni xohlasangizlar, zal etib bersangizlar ham bo'ladi bemalol. Ikki zal, ikki спальня bo'ladi. Bog' tarafdan ham даже bir narsa qaralarni qurib bersangiz bo'ladi. Bog'imiz katta, yurtdoshlar. Так. Zalimiz размер i katta, enidan ham ulli, enidan 4 metrdan ham ulli, uzunligi 6 metrdan ham ziyod, yurtdoshlar. Потолок larimiz shunday натяжной bilan gipsokarton kombinatsiya etib ishlangan. Lyustralarimiz osmon lyustralarni. Konditsionerimiz Shivaki inverter, слабый tokdan ishlaydi. Pardalarimiz ham boyna. Boynamiz fasad tarafi, qarang yaqinlar, bundan ham ko'rsatamiz. Orqaga tushiramiz. Bundan shundasi katta video. Ham meni ko'rsatmakka успеть etamiz yani, yurtdoshlar. G'allar ham bor, zish g'alla. Mebellarimiz полный qoladi, пуфик lar ham bor ekan, bu ham yaxshi qilar ekan, qaranglar. Zo'r etib ishlangan, sagnaniki ekan bu. Так. Bellarimiz ham yana radiatorlar o'tib turibdi. Bu yoqda спальня. Спальня mebellarimiz komplekt qoladi. Aynalarimizda решётка lar ham bor. Безопасный etib ishlangan bu yerimiz. Aynan tegi radiator etilgan. Bu yer ham yaxshi g'alla to'shalgan. Bu yerimiz yana salgina tiklangan ekan polimiz, ko'rib turibsizlar. Bu yoqda yana bir спальня miz. Oynasi пожарный ход ga qaragan, решётка larimiz bor, radiatorlarimiz ham bor. Mebellar bular ham qoladi yaqinlar. Потолок larimiz baland. Keyin bu yoqdan bir спальня bor. Bundan foydalanmay qo'yibdilar hozir. Shuning uchun u bu narsalarni bera o'tirib qo'yibdilar. Lekin buni teyinda podval ham bor ekan yaqinlar. Podval ham baland ekan. Endi bu именно shu холодильник ni bilmayman. O'zlaringiz gaplashasizlar uni, qalam yo'qmi? Oynamizdan решётка bor. Bog' tarafga qarang oynamiz, yurtdoshlar. Обой dan chiqib turibdi bu yer. Televizori bor, oyna bor qoladi. Bu yerda pardalarimiz ham bor ekan. Так. Bu yerimizda кухня miz, yurtdoshlar. Кухня miz keng. Кухня mizdan bog'ga chiqiladi и санузел imizga kiriladi ekan. Bu yerda ham решётка larimiz bor oynalarimizda, radiatorlarimiz bor, gaz plitalarimiz, вытяжка larimiz bor, kafellar urilgan. Мойка larimiz ham joyida yana. Котёл imiz shu yerda joylashgan ekan. Ko'rishingiz mumkin, mo'rlari yuqori chiqib ketgan, безопасный bo'lib. Санузел imiz круговой kafel, boyoqlarimiz telari матовый kafel. Nasoslarimiz, agularimiz, hamma narsamiz bor, unitazlarimiz ham, vannalarimiz ham katta qilib qo'yib turgan. 6 kilolik Dizel Drive motorli LG firmani kir mashinalar ham bor, avtomat, yurtdoshlar. Kanalizatsiyadan, suvdan, свет dan muammo yo'q, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, joyimiz uyaltiradigan emas. Так. Bog'imiz shuni katta, yurtdoshlar, yana Г-образный bo'ladi. Sababi berimiz uchun ozgina bu yana зазор ham bor. Paxsalarimiz ham yana шлакоблок dan o'rib qo'yibdilar. Sal diklab bersangizlar, вообще идеальный bo'ladi, xudo xohlasa. Otizlarimiz ham место bor. Перестройка etadigan bo'lsangizlar, bemalol ichidan koridor tushirib berib turib, bu ham ikki xona tushadi, yurtdoshlar, uch xona ham tushadi. Kichkina harakat qilib bersangizlar. Возможность bor. Aytchakim, ko'p joyni bog'dim kichkina bo'ladi, uning возможность bo'lmaydi. Joyni ulg'aytirmoqqa. Mana shu keyin joyimni ulg'aytiraman deganlar uchun ham zo'r variant bo'ladi bu, yurtdoshlar. Endi lokatsiyasini yana bir точно aytamiz. Bo'ron заправка dan keyingi заправка bor, benzin заправка, bilasizlar, shuni yonidan kirib kelasizlar. Ibrohim nonni yonida bu, yurtdoshlar. Sulaymon bor rakda, Ibrohimdan bor. Lokatsiyasini ana tushuntirdik. 28 avtobusimiz ham sho'lladan o'tadi. Endi bahosina keladigan bo'lsak, 950 million so'm deb turibdilar, 100% jihozlari bilan. Ustida yana bir narsa qarab qaytib kelishib beradilar. Tanishlar ham tarqatib qo'yinglar. Yaxshi niyatda ko'rib turganlar o'zlaringiz ham bir hovli joy olaman deb yurganlar bir niyat etib bir like bosib qo'yinglar. Bosib ketmanglar, подписка bosib qo'yinglar yurtdoshlar. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar. И dokumenti yana dokumentlar ham joyida.